Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barchangizga seshanba kuningiz xayrli o'tsin. Bugun Chust mashina bozoriga kelib, bu yerda sizlarga xudo xolisa qo'ldan kelgancha arzon ib bozordagi eng arzon narxdagi mashinalarni ko'rsatishga harakat qilganmiz. Videorolik yoqsa har doimgidek bitta like va kanalni tanishlarga podelitsiya qilib qo'yib, ko'rasizlar degan umiddaman. Kechki payt yana bir qism videorolikni e'tiboringizga havola etamiz. Yonimda turgan ukamiz, Xudoberdi ukamiz bo'ladi, Barakuz kanal admini. Bular ham albatta mana shu Chust mashina bozorida arzon mashinalar qo'ldan kelgancha ko'rsatishga harakat qilgan. Kanalga o'tib, obuna bo'lib, ukamizni ham kanalini qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Demak, rolikni boshladik. Anchadan buyon Matiz so'rayotganlar bor edi. Mana iltimosingizga bino Matiz avtomashinani e'tiboringizga havola etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi. Kraskalar, tashqarilar bir qator ko'rilgan ekan, bo'lgan ekan. Balon 13 balon yumshog'idan yaxshisi. Balonni holati yaxshi. Aka, hadoy qanaqa? Motor moyi ishchi. Xadoyi yaxshi, moyi emas ekan, motor zo'r deyishyapti. Rul gidravlika простой emas, metan bor. Xo'p. Mablag'iga ahamiyat berish kerakki, sepilga mana ko'r. Qaysi bo'lgan ekan? Stalnoydi, ustiga oq sepilgan ekan. Mana bir uzoqdan ko'rsatib. Chihol 183 mingni ko'rsatyapti, bu yoq. Prosto emas, avtosistema bor. Biletlar olib kirgan. Xo'p, nimasini aytaylik mashinani. Mana. Standoy ham bo'lmagan ekan, mana qarayman bo'lgan ekan. Prosto gidravlik ekan. Ochib qo'ydingizmi aka, bagaj ko'rsataylik. Qayerdan ochiladi? Kaltini oling. Bir ko'rsatib qo'ya qolaylik. 2009 183 ming yurgan, tashqarilar bir qator bo'lgan. Balonlari yaxshi, qadoyi yaxshi, motor moy yemaydi. Pulini hozir gaplashamiz. Mana metan. Olib qolmaysizmi balonlarni? Berib yuborasiz. 65 talik. Zapas yo'q ekan lekin. O'zi balonlari yaxshi ekan. Narxdagi bitta narsada sotilishi o'zingizga bog'liq. Bizda har dor bor, siz sotasiz. Yo'lida qilib ayting, tezroq uyingizga olib ketaveradi. Uchdan o'tamiz deb qo'yamiz. Yaqin qilib-a? 3000 kami bor. Aka, variantga ham berasizmi? Naqdga deng. Bankchi, bankka bo'laveradimi? Xo'p, demak, naqdga sotilar ekan, 3000 kami bor. Nima chiqimi bor aka endi buni? Olib gazni quyib yuraveradi. Telefon nomeringiz aytaverasiz. 99 303 292. Qaydansiz? O'z nomingizda? Bo'ldi, sog' bo'ling. Oq Nexus 2 biroz men avval salonini ko'rsatgandik. 2009 mi? 2009 23% kraskalar. Qaytlarda kapotda bor ekan. Yana qaytda bor. Yana u yog'ini to'shni bilmaysiz, lekin 23%ligini bilasiz. Ushlab turasiz 1 minut. Matlarni ko'rsataman. İçiga o'tmagan, kapotda bor-u, ichiga o'tmagan. Ustidagi zavodskiy o'ziniki. Matlida ozgincha unaqasi bor ekan, tekkan ekan, to'g'rilangan ekan. Lekin ustidagi o'ziniki. Lyuks konditsioner ishlaydimi? Ishlamaydi ekan. Ishlamaydimi? To'g'latib olish kerak. Sons gibrid, xo'p, rul gidravlika, akkumulyator yaxshi, yomon emas. Metan. Bo'ldi, olib boring. 20-30% dedik. Hormasli, charchamayapsizmi? Balonni holati yaxshi. Hadoy qanaqa? Hadoy qilish. Qancha yurdi mashinamiz? 430. Hadoy qildirasiz ekan. 430 ming yurgan, xo'p. 2009 chixolda toqasiz mashinaga. Poliga bor, poli qilish shart emas. 430 ming yurgan bo'lsa, xo'p.
Ana bir oğlar. Bagajçı bitti kursatı. Açıp kursatı koyanız. Bana. Hop demek. Temir. Temir. Pol. Kelin açıp orası. Uşap durayım. Şunka. E zapas. Demokrat kulçu bu. Kelin. Kelin içeyimde. Sal mucilge yakırağı kılıp aydınız. Dice kımmat aydıp buyduyuz. Aydın. Yakın kılıp aydın tezrağı sotamız. Cicci otamız. Naksana gönlüm ge. Toru yarımda az gün çoğutu beramız. Şimdi bitti hada oyunu korsatı oladı. Buldu. Yok yana çıkımı bu ama. Yok buldu hada oyunu. Başka yok. Maya şunu uzun. Hop. Demek ki toru yarım kamı var. Variantı mı buladı? Variantı yok. Bankçı bank. Nakdga sotamizmi? Bo'ldi, xo'p. Demak, nakdga sotilar ekan, sizlarga xullas Nexia 2. Telefon nomeringiz? 33lik. 4.5 kam bor. 33lik. 504. 504. 4204. Telegramingmi? Telegramim bor. Bo'ldi, xo'p. Nexia 2 so'raganlar, mana sizlarga Nexia 2 salmon rangdagi 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska qayerda bor, aka? Kraskasi mana. Hop, şu eşikde? Bunun orta eşikde. Kim kardı, şilingeni gibi geldi. Manet ki? Manet de. Ha. Balonlar, yenge balon. 3-4 kum oldu balon koyulgen. Yenge balon. Hop. Kaç yürüdü maşinamız? Ha? 100'ü, kaç emin yürüdü? 140 yürüdü. 140, hop, uslu itil. Uzun iki. Zavuzka, hala bitece tegilmek. Zor. Top toza turup da bir yok. İçige oturup net unakı bulmayan. Motor mu yemeydi. 1.6 motor. Halatı yakışı. Hop reduktör metan borakan. Mabilagi ahamiyat berili. Uzun iki. Çok yem yakışı. Büzülmeyen. Mabilagi bulun netmeyen ki. Toza bunusu. İçige oturup netmeyen. Bunlar ki yok burun yolunu. Rul gidirabilir ki prast soymaz. Akumulator yenge, balon yenge, 3-4 gün boğdu koyu yanıge. 153.000 dedik. Hani bir oğlar. Ruşunu yemez. Çikol bor, tokumadan bor, gazonlu taşıgın. Polik bor. Rul çikollar kalın yaza. Açık evde sisteması. Eşiği de az günce yoklayıp koysuz. Mavna kıkık digen avaz çıkmıydı. Bagajı açıp. Kursatamız. Salno rang. Nexia 2 mis. Temir ha? Temir. Bitta polni ham bitta ko'rsatib qo'yaylik buni. Chiroyli qiladi. Choklar bu butun. Zapas balon ham yangi. Endi aka, mashina holat yomon emas aka. Kelishtirib aytsiz tezroq hisoblaymiz, xudo xolasa. Aytaverasiz. Yeşerim diye yapıyoruz, nakli satalım. 5 sene mutamız mı yok mu? Nakli sene yenge otamız. Kelesi, kelesi. Variant çi variant? Yok, variant mı? Bank veri oramız mı? Bankı veri oramız. Banka yaplaş oramız. Son uzun ile nomiyle de mi? Ha, uzun ile. General... Bitir oramız. Generalliye veri oramız ha? Bu oldu. Hulles 2009, 157.000 dedi ki? 140 deyim. 140.000. 140.000 yakin. Kraskalarını kursattık. Motor moyu yemeydi. Turta balo yenge. Temur metanı bor. Kim ketingini telefon orqali gaplashamiz. Telefon nomeringiz? Sizning nomeringizni beray. Aka nomerni aytib o'rasiz. 99. 99-lik. 903. 3988. To'g'ri aytaman nomerda? Bo'ldi, akalar bozoringizdan bersin. Mana sizlarga 5000 kami bor. Nexia. O'sha joy. Qolgan joylar toza. Xo'p, 2011-yilda ishlab chiqarilgan kraskani akani o'zi ko'rsatdilar, ko'rdinglar. Pozitsiya birinchi pozitsiya 139 ming kilometr yurgan ekan. Demak, motor moy yemaydi, aka. Motorlar hamma narsalar joyida, metallar bor, abyezi, yangi akkumulyator holati zo'r. Mabitlar mana kaltay yo'q. 2011 dedik. Birinchi pozitsiya yurgani har qalay kam. Balonni holati hozir mana ko'rsataman, ko'rasizlar. Balonni holati yaxshi. O'ng tomon, chap tomon, har tomonlarni ko'rsatib, bir aylantirib oladigan odamga chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qilmoqdamiz. Chunki
pulni osonlikcha topmayapsizlar chet elda, ota-onadan, oiladan uzoqda yurib topyapsizlarki, qiynalib topganinglar. Bunaqa ketib bo'lmasin. 139 000 km yurgan dedik. Avto sistemasi mana ishlab turibdi. Qorong'i bo'lib ketdi-da. Endi o'qib qo'yamiz. Chexol yangi. Lelonimi lekin to'qilsiz. Mana yo'q. Bagajni ochib ko'rsatib holatini bir ko'rsatib qo'yamiz bu yoqda ham polini ko'rsatish kerak. Mashinani do'stlar asosan suyagi butun bo'lsin. Eng asosiysi agar suyagi chatoq bo'lsa, ketgan bo'lsa, mashinani olganda olmagan yaxshi. Motor ham bo'ladi, 5-6 milliongacha bo'ladi. Har qalay oladigan odam 5-600 dollardan qochmasdan jichi qimmatroq bo'lsa ham ustiga bormaydigan mashina olganingiz yaxshi. Akaxon, nech pul dedik buni? 7,5 kam bu. Xo'p, 7,5 dan o'tib beramiz. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Bo'lyapti. Qanchaga bermadingiz? 68 naqd. Naqd sanaganga berib yuboramizmi? 7 atrofida beramiz. 7 atrofida gaplashamiz. Varianti nima bo'ladi, aka? Yo'q, variantki yo'q, yaxshiroq mashina bo'lsa barter qilishimiz mumkin. Qanaqa mashinaga? Spark, Nexia. Spark Nexiaga barter qilaveramiz. Bo'ldi, xo'p. Banka ham qilib beraveramiz, agar. Banka ham gaplashilaveradi. Xullas, sizlarga Lacetti 2011 139 dedik-ku, 139 000 yurgan kraskasini ko'rsatdik. Bechiqim, olasiz, maza qilib minasiz. Narxi 7 atrofda gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 551. 57. 12. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, Lada so'raganlar, mana sizlarga Lada X-Ray 2019 dekabr. Toza. 8000 yurgan, benzinni o'zi. Ko'rsataveramiz. Endi mana ularni ochib ko'rsatishim shart emas. Bunda ABS bo'ladi, konditsioner bo'ladi. Motor bo'ladi, yangi akkumulyator ham yangi bo'ladi. 7000 8000 km yuribdi xolos. Balonlari yangi, ich salonni bir ko'rsatib o'tamanki, Lada X-Ray da qatta nima ustunligi bor bizi unaqalardan ko'ra. Demak, kujinli salon poliglarni qilib qo'yibdi aka. 8000 km yurgan dedik, mana bu sensor ne bo'ladi? Sensor. Xo'p, demak, mexanika, avtomat emas, 8000 km yurgan dedik. Adashmasam, buni zadnik kamerasi zavodskoy bo'ladi o'zida. Abiyoqlar. Alo darajada. Kujinli bu zavodskoy bo'lishi kerak yoki tortizganmi bilmadim, zavodskoy bo'lishi kerak adashmasam. Mana. Buyoqlar keng, mashina keng. Martlada bizni mashinalardan ustun tomonlari telefon zaryadga olsangiz bo'ladi. Xo'p, yana bir narsalar qilsangiz bo'ladi, xullas. Lada X-Ray. Eshigi ham bittada quppa chizmani tortib olyapti. Zadnik kamera mana zavodskoy aytganimdek bor. Bo'ladi, bundoq qilib ochib. Martlani bitta ko'rsatib qo'yaman. Zapas balonlari mana zo'r. Bu orqa bagaj ham katta bo'lar ekan o'ylagandan ko'ra. Anchagina. Narxini qancha deyapmiz aka? 15,5 mingdan o'tib beramiz. Variant unaqalar nima bo'ladi aka? Faqat naqd. Naqdga bankka ham beraveramizmi? Yarim puli bor, bankdan pul olsangiz bo'ladi buni. Endi kam ketigini gaplashaverasiz. Lada X-Ray Cross. Cross ekan bu. Telefon nomeringizni aytaverasiz aka. 99. 975. 3987. Telegram yumola bormi? Bor aka. Bo'ldi. O'zingiz nomingizdan aka? O'zlar nomlarda ekan. Mana sizlarga Lada X-Ray. Do'stlar, Chus mashina bozorida Spark so'raganlar uchun sizlarga Spark avtomashina 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari qatlarda bor aka? Kraska yo'q. Top tozading? Toza, xo'p. Qo'lni ko'rsatib qo'ylik. Men nima tushgan? Tosh tushganmi, nima tushgan, nimadir tushgan ekan. Yondan o'tgan nima tushgan? Ha, bo'ldi. Pozitivki 15 balon? 14. 14 ni shirok kelsa ekan-a? Balon yaxshi, xo'p.
2 bo'lsa, metanni qo'yibsiz, rul gidravlika konditsioner ishlaydi. Qancha yurdi mashinamiz? 1500. Ochildimi, ochilmadimi? Motor. Motor galatga olingan. Moy yiyaptimi, yemayaptimi? Yo'q, yemayapti. Xo'p, qatslar akkumulyator. O'sha ko'rsatgan joyimizda bor, qolgan joylar top-toza. Xo'p. Top bo'ling. 2014 yurganini aytdik. Balonning holati yaxshi, 4ta balon. Pozitsiya 2 bo'lsa, o'z nomingizda o'tirichli. Mening nomda. O'z nomingizda, xo'p. Mana bu yo'qlar. Chexol yangi, chexol poliga bor. Mana bir ko'rsatib beraman. 276 000. Ichki holatlar yaxshi. Aka, bitta savolda sizga. Nima chiqimi bor mashinamizda? Mashina chiqimi yo'q hozir. Olib, gazni qo'yib yuraveradi. Ha, shu. Mening yurgan mashinamda. Ha, metta 65 tali. Zapaslagacha bor ekan. Qaysi kanalga? Vodiy savdosi kanalga. Aka, bitta narsada naqardorlari bor. Yo'lida qilib aytsangiz, 100 dan olib ketadi. Kelishtirib ayting. Qimmat aytmang. Qancha oladi? Misol uchun aytingda, lekin qimmat aytvordingiz hozir. 6000 deysiz. 5.5 kam bor deylik. Yo'q, undamaydi. Bo'lmaydimi? Bo'ldi, variant qilamizmi, qilmaymizmi? Naqdga deng. Bo'ldi, xo'p, 6000 kami bor. Bankga beraverasiz, lekin bankga. Banki sizga naqd pul beradi-da, siz uni olgan odam sekin o'zi to'lab boraveradi. Gaplashamiz kam ketigini, telefon nomeringiz. 99-322-1482 Almardon aka, qayerdansiz? Olmasdan. Sog' bo'ling. Do'stlar, mana bu Damas'ni, qaymoq rang Damas'ni e'tiboringizga havola etamiz. 2009, 2 2018 ni ko'rsatdim. Endi 2009 ekan. Tozami-da aka bu? Toza, moslan ovozi qanaqa? Xo'p. Zavodskoy balonmi bu? Zavod emas, 13 ekan. Xo'p, balonlar holatlar o'rtacha, metan qo'yilgan mashinaga. O'ziniki bo'lsa, toza bo'lsa. Mashina holatini ko'rsatamiz. Most ovoz yo'q, korobka hadoy. Hamma yozur. Xo'p. 1000 qancha ming? 116 000 deyapti. Chexol polik bor, chexol polik qilmaysiz. Most ovoz yo'q ekan, motor moy yemas ekan. Endi mana buni ko'rsataman endiki. Har qalay 11 yil bo'pti mashinani chiqqaniga, choklarini ko'rsataman desam ochilmadi. Metani bor. Aka, sal kelishtirib aytaverasiz narxni. Bunda aka 150 ming kam bor aka. Xo'p. Gentra Nexus 3 Cobalt'dan batter bo'laveradi. Gentra Nexus 3 Cobalt'larga batter qilaveramiz. Gaplashaveramiz ustiga pullarni. 5.5 ni o'tib berdingiz. Savdo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ldimi, bo'lmadimi? Hadi. 4800 so'rasiz, ko'pchilik qilgan. Ha, bermaysiz. Ozmoz qo'shganga berasiz. Bo'ldi. Jo'l variantimi bo'ladi? Ayapti. Unga ham gaplashilaveradimi? Hali bo'l. 3000 to'lim puli bor, 7 odamlar. 3000 puli borga gaplashaveramiz. 7 odamlar. Bo'ldi, xo'p. 3000 puli bor, mana olib ketaversin, Damas so'raganlar bo'lsa, sizlarga Damas. Telefon nomeringiz aka? 99-lik. Necha? 844-4007. 844-4007. Mana shu o'ng tomonni ko'rsatmaganini bitta ko'rsatib qo'yaman. Aka, Telegram, Imo, hamma narsa bor-a? Mana.